بسم الله الرحمن الرحيم. هيا نتكلم باللغة العربية. كتاب دن نوبة تاجي درس اون اكينج درس في المطار ايربورت دا. اكتا ارتاق اكتا يقن دوست uzoq vaqt bir-birini ko'rmasdan aeroportda uchrashib qolishibdi. Shunda hayajon bilan Muaz debdi. Ya'ni Muaz, o'zingmisan? Deganday. Anas, ana sa'id bi muqobalatik. Anas, أنا سعيد بمقابلتك. أناس، من سن بلن أترشكنن دان باختيار من. كيف حالك؟ أحوال لارين قلي. الحمد لله بخير. الله كشكر يخشى. هل أنت مسافر؟ Safar qilyapsanmi? Bu yerda demak, sen musofirmisan deb tarjima qilmaymiz. Arab tilida ismi fa'il odatda so'zlashuvda hozirgi zamonni beradi. Demak, bu yerda musafir safar qilyapsanmi? Hozirgi zamonda. La أنا في انتظار صديقي محمد. يوق من دوستم محمد نكتيبمن. من أين هو قادم؟ وقيردن كليبت. بو يرديم قادم اسم فاعل ده تربت بس حاضرگی زمان معناسنه برامس. هو قادم من جدة. و جدّدن كليابده. دمك بز جدة دب أتايدجن شهر. عرب تلده جدة يعني بوجان دب أتلده بيرده. هوا أنا مزجه نسبة بيرليان يعني Jannatdan havo onamiz aynan mana shu shaharga tushganlar. Limaza safara ila Jadda? Nima uchun u Jiddaga safar qilgandi? O'tgan zamonda huwa safara lil umra. U umra qilish uchun safar qilgandi. U umra uchun safar qilgandi. Va hal anta musafir? Va hal anta musafir? O'zingcha safar qilyapsanmi? Safarga chiqyapsanmi? Na'am. Ha. Ila ayna? Qayerga? Ana musafir ila Jadda aydan li ada'il umra. Men ham Jiddaga safar qilyapman umrani ado etish uchun. Bu yerda Jidda kasra yozilib qopti, arab tilida fatha bilan yoziladi. Shuni to'g'irlab qo'yamiz. Demak, arab tilida Jadda deb yoziladi. Men ham Jiddaga safar qilyapman umrani ado etish uchun. Rihla sa'ida. Rihla sa'ida. Oq yo'l deb tarjima qilamiz. Demak, bizning tilimizda oq yo'l degan so'zga to'g'ri keladi. Ma'a salama. Salomat bo'ling. Fi amanillah, Allohning
panohida. Yoki bo'lmasam, rihla sa'ida, masalan, safaringiz bexatar bo'lsin deb ham tarjima qilishimiz mumkin. Shukran lakum li husni istima'ikum, wassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.